Barchaga assalomu alaykum, Temur Nur kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Temurbek. Aziz do'stlar, hammamizni boradigan so'nggi manzilimiz albatta qabriston. Gapni nega bundan boshladim? Chunki kecha mahallamizda to'y bo'ldi, bugun esa o'sha to'yda mahalla oqsoqoli ertaga qabristonda hashar uyushtiriladi deb hammaga ta'kidladi. Lekin alam qilgan tomoni bugun hasharda atiga 4 kishi borgan. Turist odamdan, ya'ni turistda xo'jalik. Nahotki bir 50 kishi ham bo'lib borolmasa, qabristonni video tasvirga oldik. Sizlarga hozir ana shu videoni qo'yib beraman. Juda ham bir ayanchli holatda. Endi 4 kishi nima ham qila oladi? Katta qabriston. Bu holat eslatib o'tmoqchiman. Qashqadaryo viloyat, Shahrisabz shahri, Xo'ja Saidon qabristonida suratga olingan. Birgalikda ko'ramiz. Xulosa o'zingiz chiqarasiz. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling. Tanqidiy fikrlar siz bilan bizga kelajak mevasi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Marhamat, videorolikni ko'ramiz. Xon ko'chasidan hashar uyushtirilgan. Mana shu hasharga Loliston ko'chasiga 400 dan ortiq aholi bor, xo'jalik. Shundan bor yo'q, mana 4 kishi hasharga qatnashyapti. Odamlarga hamma ertadan kelayotgan joyi, mana shu yerga kelayotgan joyi. Kimdir otasi, kimdir onasi, kimdir akasi, urug' aymog'i mana shu yerga joylashgan. Shuni bir qabrini tozalab, bir kelib oddiygina bittagina og'zidan kelgan ikki kalima duoi pada qilib ketsa, mana shu qabristonni tozalabgina o'ziga aytganda hammamiz ham mana shu kelayotgan joyimiz mana shu yerga. Shunga odamlarga ham tasdim insof qolmadi. Mana qarang, mana bugun hashar. Hashar lekin to'y desangiz hamma cho'bora to'yga, lekin mana bunday qabristonga bir hasharga mana kelgan odamni ko'rib o'tirasiz. Bunga o'zlarni bir tushunchalaringizni bildirasiz degan umiddamiz. Mana buni ko'rgan odamlar ertadan o'ziga yaxshigina xulosa chiqarsa-da, mana bunday qilib qabrlarni bir tozalab ketsa, mana ahvolni qarang qabrlarni. Qabrlarni tozalab, mana shunday toza bo'lib tursa,
o holat qanday, mana bu holat qanday? Evet.